Salom bolalar, bugungi videoga xush kelibsizlar. Ey, bolalar, yaxshimisizlar? Ey bolalar, obuna bilan layk bosamiz, kommentlar tars qilib yozib tashlaymiz. Ey, qaranglarda bolalar, sizlarga bitta gap aytsam, bu videoni ikkinchi qismi. O'tgan videoda ko'rgan bo'lsanglar, uchinchi qismini olganman. To'g'rimi, ukam? Ham hozir kiradi. Deyapti bu. E, mol, to'g'ri qilsang kiradida. Ukam shunaqa unchalik. Ey, Wi-Figa ulansang kiradimi? Точка Wi-Fi qilinganu. O, qornim och. Ey, mol, nima qilyapsan? Bolalar, endi ikkinchi qismini olyapman mana. Bolalar, kechirasizlar, soat 12 bo'lib ketdi, kech qolib ketdim. Uni videolarimni qo'yib, anaqa qilayotgandim. Video esimga tushib qoldi, kecha gapirgan gaplarim. Keyin qilyapman-da mana bolalar. 12 bo'ldi hozir. Mana ko'rib olinglar. 1 bo'ldi deyarli. Kechirasizlar, kech qolib ketdim. Bolalar, obuna bilan layk yozib qo'yamiz. Yaqinda men esa 30 ta obunachiga erishaman. Divan yasab bo'lganimda endi chiqyapti. Haligini chiqmadi bitta. Ey, qalay. Shunaqa gripper portlatuvdi bolalar. Bitta portlatgan ekanmiz. Kirasanmi? O 5 ta qo'y topdimi? Bolalar, men kompyuterda o'ynayapman. Oddiy shunaqa telefondaqa bo'lib qoldi-da, kompyuterda qiluvdim. Manaqa dumaloq narsa ham chiqyapti. Sichqonchasini qilsam, sichqonchasi o'zi ana shunaqa ekan, dumaloq oq bo'ladi meniki. Shunaqa bo'ladi. Voy. Qaranglar, shunaqa bo'lib qolibdi. Yursam, una buna qilsa, oddiy Minecraftga o'xshab qolibdi. Ukam esa telefonda o'ynayapti. A, ukam bu esa kompyuterda o'ynab bilmaydi, shuning uchun telefonda o'yna dedim. Ha? Voy, mol ekansan. Shamisi ham hamma narsasi ikkita bo'lib qoldi bu bechora bolani. Uf. Voy, bu menga hozir tezim. Voy, uraymi? Divanni esib qo'y. Ha, bitta uxlaganda. Ertaga uraman. Ma, i, ma. Ana. Tiril. Ey, mol, bola. Divanni ezmadi. Uxlab turdi. Behruz bo'lasanmi? Nimaga kirib ketding? Ana. Bitta raqamini. Ha? Yo'q divan. Hech narsa divan. Uni nima bola? Yo'q. Sizlarga ham ko'rinyaptimi? Ukam, yo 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 yo. Behruz qara. Maydagi qora narsani qara. Hozir yo'q bu pol. I, mana yana keldi. Bolalar, nima bu? Ye, zulmat qopladimi? Kompyuterimni. Ukam, birga jang qilamizmi? Bitta qilich ol. Uxlamaydi, mol. Qayerda? Tomgacha belgi qo'yib qo'yamiz. Qanchaga qo'yib qo'ydi? Bo'pti bolalar, keyingi videoda ko'rishamiz. Bu videoyim kam bo'lib qoldi. Meni chaqirishib qoldi. Ketayotgandim men Toshkentga o'qishga. Bo'pti, bolalar.